Assalamu alaikum ve rahmetullah. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Bugün uski kuridemiz. Lekin uski kuridemiz canlı efirge çıkar vardık. İnşallah. Sabah cevaplar. Kımakçınız. Hoca kendim sabah verirdiler. Amin et sabah dedi. Bir aile hakkında. Ancak bir erkatın bilgi yaşayışmasıyla. İkinci ailesi ikerliğin gəmdirgin kemi tuttuk ki yani amına sıvarı bugün için tolup gəpirəmən ir təmili olmaz ikən fəqat gəni nəfsi üçün bir rogi kip gitərkən üyünəyəm ayalı uzağın və haqqaza və haqqaza xulləs kumili soğugən tamamı ahir orada cəncəl çıxməyən ki şu torusu irfatın ortası gəp çıxandı məndən əvzəlini topsin cavabini verdim. Ruhsatımı verdim. Tek vurdu ya. Domla şu talakı otadım otmayalım. Talik talak da bu. Talik. Talakın türleri var. Mubaşaratan talak var. Talik talak var. Doğrudan doğru talak hiç nasıl ki bağlamaydı. Talak sandıydı. Yok ki seni iddiayını sana deydi. Lafzları var uzun yarışı. Kinayi talak var. Acayi talak o başka bab. Lekin talik talak var. Ne kadar bağlak koyadı. İşinden çıksan talak sen. Telefon nikahıyla sen talaksan misal için çünkü yok şeyken mesela. Lekin o bir erkek kişi özüden menden göre afzalını top sen talaksan dese o şey afzaliyetten ne mene nazarda tutken. Küçüde bak kuvvette mi nisbi nasıl ki bu ya? O şey nisbetini top olsa eğer afzalını toptun dese Allah uçuyordu. Demek ayolunu, ben sizden avzalını toptum dediğinde kifaya kıladım. Topsa topmasa. Ya topsa değil mi? Ha, şimdi o ayolunu, ben düşünüşüm için aile kılış niyeti var. Sebabı, üçte farzantı, kottak kivot gereken, ozu okutup, torluyla, adlı bir kesir ayolu ki. Lekin bir narsaga uzr gapingizni bo'ldim, bir narsaga e'tibor qilish kerak. Hozir siz aytayotgan masalaning voqealigiga aytayotgan gapimiz aloqasi yo'q. Nimaga? Masala shunaqa. Masala taliq taloqda shunga o'xshagan masalalarda o'sha taliq bog'liq qilib qo'ygan narsasi amalga olsa taloq tushadi. Lekin siz aytayotgan taloq masalasidagi oilaning voqealigi u yuzma-yuz hal qilinadigan narsa. İki tarafdan eshitish kerak, ikki tarafni masalasini ya'ni kelishtirish kerak. Keyin unga qarab bo'ladi. Endi shunda agar taloq tushsa, ya'ni o'sha afzalni topdi degani bilan taloq tushsa, 3 oy uyda o'tiradimi ayol? Taqsir shunda alaqasi bor ekan. Ayol yolg'iz boshi bilan oila boqadi. Erdan yordam yo'q ekan. Shunga iddaga uyda o'tira olmaydi. Buni uzrli tarafni hisobga olib nima qiladi? Endi unga narsa top bo'lmaydi. Masalan deylik, bir odamga boshqa boquvchisi yo'q. O'zi er boqadi, taloq tushgan. Idda ichida er boqadi. Shu paytgacha boqolmay kelayotgan er boqarmi? Javobgar boqmasa endi u voqealikni aytyapmiz-ku, voqealik bu boshqa narsa. Javob berib oling. Domlajon, agar ijozat bersalar, bir 15 minut pauza qilib turamiz. Keyin davom ettirsak. Bo'ldi inshaalloh. Endi maza qilish boshlayotgandik. Bo'ldi, yana 5 minutdan keyin bog'lanamiz inshaalloh. Go'shtni yig'ib. O'zi siyanizm haqida tushunchangiz bor. Mani tushuncham yo'q, shuni tushuncha berib ketsangiz yaxshi bo'lardi. O'sha narsadan qo'rqib ma'lumot yig'ib. Chunki sizning ma'lumotlaringiz bizda yo'qligi uchun biz ba'zi bir joylarda tushunmay qolamiz. Xo'p. Uski kuriyda jiddiy savol bo'lib ketdi ya. Jiddiy mavzular. Hamma jiddiy uski kuriyda bo'ladi. Xo'p, bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillahi robbil alamin va salatu ala rasulina Muhammadin amin va ala alihi va ashabihi ajma'in. Ammo ba'd. Savol siyanizm haqida va ba'zan hali qichqirishi bilmaydigan jo'jalarga nisbatan
bizni içimizdagi siyanizmning iti eşşagi degan jumlalarimdan savol tug'ilib, shu savolni berishyapti. Siyanizm o'zi nima? Bizni içimizde siyanizmga itilik qilayotgan, o'zi bilib-bilmasdan o'shalarni xizmatini qilib yurgan odamlar haqida. Masalan, to'g'ri tushunish uchun siyanizmni to'g'ri tushunib olsak, siyanizm nima deb savol beryapsiz, to'g'rimi? Siyanizm, Siyon tashkilot bu radikal tashkilot. Tashkil qilinganiga, ya'ni rasmiy shaklda tashkil qilinganiga. Ko'p davlatlar rasman uni qabul qilmaydi. Lekin rasman ular o'zlarini e'lon qilishib, faoliyatga o'tib va faoliyatlarida dunyo tamaddunining ichida nimalargadir erishgan tashkilot haqida savol. Bu tashkilot mavjud tashkilot. 1800-yildan buni g'oyalari siyosiylashgan. 1800 milodiy yil sanada. 1800-yillarda yahudi jamoalari ichida bir guruh odamlar davlat qurishlik g'oyasini oldinga surishgan. O'zi yahudiylik e'tiqodida davlat qurish, davlat qilib davlatchilikni boshqarish sistemasi yo'q. Ular ko'chmanchi, ko'chib yashaydigan xalq va undan tashqari ularni muqaddas kitoblaridagi ogohlantirishlarda agar yahudiylar bir davlat qurib, dunyoda davlatchilik o'ynasa, ularni boshiga juda og'ir balolar kelishi to'g'risida xabarlari bor. Bu e'tiqodlarida bor. Ortodoksal yahudiylar shuni ta'kidlaydi. Ularni ortodoksallar deyiladi. Ortodoksallar ya'ni kelishib yashaydi hamma bilan. Ularda radikal qarash yo'q. Shuning uchun Alloh subhanahu va taolo ularning shariatlarini keyingi ummatga ba'zan sobit qoldirgan ba'zi o'rinlarda. Yas'alunaka mada uhilla lakum. Yoki mada uhilla lahum. Alloh subhanahu va taolo xabar beryapti. Sizdan ey Muhammad alayhissalom, ba'zi odamlar kelib bizga nima halol qilingan deb so'raydi. Nima halol qilinganligi haqida so'raydi. Osha so'roqning javobida Maida surasida Alloh taolo ya'ni ahli kitoblarning taomlari va ta'amul ladina utul kitoba hillul lakum degan. Va ta'amul ladina utul kitob hillul lakum. Kitob berilganlarning taomlari sizlarga halol degan. Ana shu tushuncha ahli kitoblarning bizga halol bo'lgan, bizga halol bo'lgan jonliqlari halol ekanligini da'vo qiladi. Ular so'yganimizga halol. Nasroniy so'ysa halol, yahudiylar so'ysa halol. Shariatni qabul qilyapti biz islom. Ularning shariatini bizga joriy qilyapti. Va hatto ularning shariatlarini tasdiqlaydigan o'rni ham bor. Va ta'amukum hillul lahum degan. Bizning taomlarimiz ham ularga halol. Qarang. Yahudiylarda bir ikkita qo'shnisi bor odamlar aytardi-da. O'zi islomni o'rtachara amal qilib yurardik deydi, lekin qo'shnimiz bor edi yahudiy deydi. Bozordan tovuq olib kelsa, bizni chaqirardi deydi. Chaqirib biz suv berardik, bismillah Alloh akbar suv berardi, keyin yerdi deydi. Kushirni taomlari bor, to'g'rimi? Dunyoning hamma burchagiga borsa, bular birinchi yemoqlarini halol bo'lishini, o'zining shariatiga muvofiq bo'lishini xohlaydi va bizni so'yganimizni ham o'zlariga halol deydi. Ha. Yahudiy jamoalarida ortodoksal qarashdagi jamoalar bilan bizni oldi berdimizni shariat tasdiqlaydi. Wal muhsonati minal ladina utul kitoba min qablikum. Muhsonat o'zini zinodan saqlagan ma'nosida. Kitob berilganlarni zinokor bo'lmaganlarini bizi musulmonlar nikohiga olsa bo'ladi. Mana shu oyat dalil. Lekin bir jamoat chiqqan ularni, ularni e'tiqodlarida ularni qarashlari ham turli tuman bo'lib ketganda, ularda hozir asl Tavrot yo'q, o'rniga Talmud degan kitobga amal qiladi va o'sha Talmudning ta'limotlarida Sulaymon alayhissalotu vasallamning taxtlari Vavilyonda Babil deymiz, qadimgi Babil, Vizantiyaning eski qadimgi anaqalari, fundamentlari
eski madaniyat, o'sha madaniyatning qoq markazida Sulaymon alayhissalotu vasallamning taxtini qurish va butun dunyoni Sion tashkiloti orqali boshqarish e'tiqodi bor, tushunchasi bor. Shuni avvalishgan. O'sha gapni o'zlari inkor qilardi, o'zlarining rabbillari inkor qilardi. Noto'g'ri bu deyishardi, uni to'g'ri deganlari bor edi, kelishmovchilik shundan edi. Keyin nima bo'ldi? O'sha tashkilotga ya'ni a'zo bo'lgan 1800-yildan keyingi avlod odamlar bütün dünyadaki finans manbalarını bir joyga to'plashlikni reja qilib chiqdi. Bütün dünya banklarını o'zlarini iplariga olishga. Çünkü dünyanın mesela o'sha paytdagi odami 4 milyard bo'lsa, 2 milyard odamning puli ularning qo'lida edi. Yahudda. O'sha Sion tashkiloti Yahudiylar. Va ularga bular aytdiki, pulni bir joyga to'playmiz dedi. Pulda muammo bo'lmagandan keyin davlat quramiz dedi. Birinchi davlat deganda Suriyani taklif qilishgan. Suriyaga davlat quramiz chunki Sulaymon alayhissalotu vasallamning taxti Suriyada o'rnatilishi kerak ularning e'tiqodida. Suriya endi katta Shom deyiladi. Aslida Suriya bitta shaharda davlat mamlakat, lekin Shom o'lkalariga o'rnatiladi. Hozirgi kundagi chegara Quddus, Madina, Misr, Falastin, Iroq, Suriya, Halab hammasi Turkiyaning bir qismi. Hammasida büyük Yahudi davlati. Sion davlati. Qurish rejasi ulardan chiqqan fikr. Yahudilarning ichida ko'pchiligi buni tan olmaydi. Qarshi ham chiqadi hattoki. Aynan shu g'oyani amalga oshirayotgan Teodor Herzl degan odam otasi tomonidan qabul qilinmagan. Otasi aytgan noto'g'ri qilyapsan degan otasiga qarshi yurgan. Hatto otasini qamatgan. Otasining gapiga quloq solmagan. Hozirgi kundagi o'sha bayroqni ikkita daryoning o'rtasidagi bayroq, ikkita tepadagi yashil daryo, Nil bilan Furot, o'rtasidagi 6 yulduz Sulaymon alayhissalom yulduzi. Masalan, o'sha 6 yulduzni u yahudiylarning belgisi deb biz ko'p odamlar jaholat bilan uni yomon ko'radi. Yo, u Sulaymon alayhissalotu vasallamning yulduzi u. Sulaymon yulduzi deyiladi. O'tgan Sulaymon alayhissalotu vasallamning taxtini o'rnatish rejasi bor. Bayroqning ma'nosi shu. Ikkita tomondagi ko'k yashil dengiz, o'rtada taxt o'rnatamiz degan reja bor. O'sha reja asosida ketyapti ish. Hozir terror tashkilotlarining finansyorlari, yosh bolalarni islomda o'zi xohlagan gapni gapirishga qo'llab-quvvatlashi, Abdulloh Zufarlarni Misr davlat qamab qo'ysa, olib chiqib boshqa joyga chiqarib yuborish, unga iloji boricha imkon berish, atrofiga odam to'plash, yosh bolalarni shunga mahliyo qilish Sion tashkilotlarining planlaridan bittasi. Qancha ko'p terror bo'lsa, qancha ko'p o'sha musulmonlarning mamlakatlari qonga botsa, vayron bo'lsa, shuncha saltanat tezlashadi. Men hozirgiga misol qilyapman, tarixga qaytamiz. Teodor Herzl bu g'oyani ilk bobalaridan, ilk daholaridan. Uning yonida Emmanuel Carasso degan odam. Emmanuel Carasso. U unga sherik bo'lgan. Bu ikkalasi gapni bir joyga qo'yib, butun finans odamlarini to'plab, Sion tashkilotlarini harakatga keltirgan, aktivlashtirgan. Aktiv bu tashkilot. Bularning qarshisida nima bor edi? Bularning qarshisida bular xohlagan yerga saltanat o'rnatish uchun o'sha saltanatni boshqaruvi Sultan Sulaymonni, Sultan Abdulhamid Xonni qaramog'i ostiga yerlardi. Shuning uchun Abdulhamid Xonga ular rejani yo'naltirdi. Butun reja Abdulhamid Xonga bo'lgan. Abdulhamid Xon 1870-yilda taxtga o'tirgan. 1870-yilda mason tashkiloti bilan shartnoma asosida o'tirgan. Masonlar bilan kelishgan. Aytgan, men degan sizlarga xizmat qilaman degan, sizlar bilan birga ish qilamiz degan, faqat menga taxtdagi yordam berasizlar. Finans masalasida, tashqi siyosat, Yevropada bo'ladigan kelishuvlar, lojalar hammasi bilan kelishgan. Va taxtga o'tirganda 5 yil ularni chizgan chizig'idan chiqmagan. 75-yilgacha. O'sha tarix ulamolar aytadiki, Abdulhamid Xon 5 yillik ichida vafot etganda edi. Hozir Abdulhamid Xon haqida faqat la'nat bilan eslardik deydi.
5 yil içinde o hamma balansını joyiga qo'ygandan keyin 5-yildan u yog'ida qichqirishi boshlagan. O'zinikini qo'ygan o'rtaga. Kuch bor, hamma yo'lni chegaralarini ushlagan, hamma yo'qqa imkoniyatini qo'ygan, hammani balans ushlayapti. Ko'chadan tortib saroygacha, kasbdan tortib injenergacha hammasini nazoratga olgan. Juda kuchli tizimini qo'ygan. Abdulhamid Xonning siyosiy ongini Germaniyani ilk kansleri var. Birinci bo'lgan kansler kim edi? Bismarck Otto. Otto Bismarck. Otto Bismarck aytadi ki, bütün dünya siyosatçilarini yig'ib kelsa, siyosiy aqlni 90% Abdulhamid Xonda degan. 5% bütün dünyaga sochilgan. Qolgan 5% menda degan. Otto Bismarck'ning gapi bor. Kuchli bo'lgan. Shunaqa kuchli bo'lgan. Abdulhamid Xonning siyosatini oldida lol qolishgan. Lekin tashqaridagi kuch ham oddiy bo'lmagan. Tashqaridagi kuch oddiy bo'lmagan. Tarixni o'qisangiz, tarixni qo'lyozmalari bor, chiqayotgan asarlari bor o'qisangiz, Abdulhamid Xonni 5 yilgacha Yevropaning gazetalari, o'sha paytda gazeta yangi jurnalistika shakllanayotgan payt, bir ortasi tanqid qilmagan. 70-75-yil, 1870-1875-yillarda Abdulhamid Xon haqida mutlaqo tanqidiy maqola yo'q. Yo'q. Tanqidiy maqola 75'ten keyin boshlangan. Nimaga? Bo'ysunmay qo'ygan. 5 yillik ichida Usmoniy xilofati, Usmoniy saltanat dunyo bo'yicha Ad-Duvalul Muazzam degan tashkilot bo'lgan o'sha paytda. 7ta bo'lgan. Duvalul Muazzam nima degani? Duvalul Muazzam degani veto qo'ya bilish huquqiga ega davlatlar. Hozir nechta o'sha davlat? 5ta. Hozir 5ta davlat o'sha muazzam davlatlarga kiradi. Abdulhamid Xon davrida 7ta davlat bo'lgan. 7ta davlatni ichida Amerika bo'lmagan. Amerika muazzam davlat bo'lmagan. Amerikani muazzam davlatlar safiga kiritish uchun nomzod qo'yilganda har safar Abdulhamid Xon veto e'lon qilgan. Ularni kirgizmagan. Qachon Amerika muazzam davlatga aylandi? 1907-yildan keyin. O'shandan keyin harakat boshlandi. Undan keyin hozir Amerika katta davlatlar safida. 5ta davlat bor, ularning vetosi dunyodagi har qanday qarorni pas qila oladi. Ya'ni to'xtata oladi. Abdulhamid Xon taxti o'tirar ekan Amerikani yaqinlashtirmagan, Amerika kuchli bo'lmagan. Nimaga bu kuchni ushlagan? Abdulhamid Xonga yo'naltirilgan kuchlar ichida Sion tashkiloti eng kuchli ishni qilgan. Bu Lenin bor, Lenin o'sha tashkilotni hamkori bo'lgan. Sion tashkilotining eng yaqin hamkorlaridan. Germaniyaning quloqi bo'lgan, Turkiyadagi bankirlar bilan pul oldi berdisi bo'lgan. Leninni. Lenin o'sha katta inqilobni ularning kuchi bilan amalga oshirgan. Biz SSR davrida Lenin quvg'inga, surg'inga uchragan paytda chaylada o'tirgan choy ichib deb rasman qilib qo'yardi. Maktab o'qiganmiz. O'sha paytda chaylada bo'lmagan u yaramas. Germaniyada bo'lgan. Quloq bo'lgan chaylani ko'rsatib, u yoqda shartnoma strategiyani qurib yurgan bo'lgan. Va oqibatda shu keyin Lenin saltanatni egallagandan keyin ularni quvlatgan. Lenin kim otgan? Kaplan otgan. Kaplan zaharlangan o'q bilan otgan. Kaplan siyonizm tashkilotini agenti. Lenin quloq samoy qo'ygandan keyin orqasidan o'ttirishgan uni. O'zlari yo'q bo'lgan uni. Mason siyonizm tamom shu Mason, mason u tashkilot. Masonda faqat yahudiy bo'lishi shart qilinmaydi. Mason o'sha siyonizmga, yahudiy lojalariga xizmat qiladigan alohida tashkilot. Uni finans qilishadi, faqat bularni aytganini qiladi. Siyonistlar ko'proq ekan mas'ullardan. Siyonizm yahudiy jamoasini ichidagi radikal doira, toifa. Buni butun dunyo o'zi biladi. Biladi. Hozir men aytayotgan gaplarim keskinroq, ba'zi odam buni eshitishdan qo'rqib ketadi-da, biz aytishdan qo'rqmayapmiz. Shunaqa xavfli, lekin aytish kerak, haqiqatni bilish kerak. Men nima uchun bu gaplarni gapirdim? Biroz o'zimni xatarga qo'yib bo'lsa ham, chunki bizni ichimizda o'sha ikkita kalimani bir-biriga ulolmaydigan, islom haqida tushunchasi to'g'ri bo'lmagan,
shariat maqsadlaridan mutlaqo uzoq bo'lgan, bir oilasini to'g'ri tebrata olmaydigan odamlar chiqib olib islom ummatini imomlarini haqorat qilyapti. İmamlarını obro'sizlantir yaptı. Saroy mulla deyapti, ularni montaj qilyapti, ularga nisbatan ishonmasangiz ham qalbingizda ularni haybatini sindirishlik xizmatini qilyapti. Bu Siyon donishmandlarining protokollarini 17-chi bandida alohida yozilgan. 17-chi bandda aytilganki, islom dinini parchalashning eng samarali yo'li islom peshvolarini obro'sizlantirish orqali bo'ladi degan. Va o'zining Siyon odamlariga buyuradi, bu ishni amalga oshiringlar. Kim amalga oshirsa qo'llab-quvvatlanglar, orqasida turinglar. Yolg'on tarqataveringlar. Nimaga? Ishonmasa ham odamni qalbida nimadir qoladi shularga nisbatan. İmam desa odamlar bir seskanadigan bo'lib qolsa, bo'ldi. Keyinchalik ular xalqni biz o'zimiz ergashtiramiz. Nasroniy dinini rohiblarini, peshvolarini tamom sharmanda qilib bo'ldik. O'sha band aytayapti. Siyon donishmandlarining protokollari. Bu gapni biz aytishni boshlaganimizda bizning ichimizda o'sha Siyonni iti bo'lishga ham yaramaydigan kalamushlar bor. O'zini musulmon ko'rsatib yuradi, lekin kalamush neo-jadidchilar, neo-jadid, ya'ni yangilik tarafdorimiz deydigan sharlatanlar. Islom ummati o'zbek millatini ichiga LGBTni kirishligidan manfaatdor odamlar. Milliy qadriyatlarni ustidan kuladigan odamlar. Bular aytayaptiki, Siyon protokollari bu to'qima narsa, tarqatib yuribdi. To'qima bo'lsa bordir. To'qima bo'lsa bordir. Lekin hayotda o'sha ish amalga oshyapti. To'g'rimi? İmomlarni haqorat qilishyapti, obro'sizlantirishyapti. Faqat shu orqali harakat qilishyapti. Lekin kuchlari yetmaydi. Nimaga? Bizning xalqimiz 90-95% baribir imomlarga muhabbat qiladi. Masjidiga boradi, orqasidan namoz o'qiydi, ahli sunnaning e'tiqodini biladi. Nima qila bo'lsa ham imomni himoya qiladi. Qo'y deydi, uni sen shaxsiy ishiga aralashma deydi, inson xato qiladi, lekin imom u deydi. İmomni orqasida gapirish to'g'ri emas deydi. Va qadimgi kitoblarimizdan og'ir gaplarni biladi xalq. Ulamolar yetkazgan buni. Bu tashkilot juda katta miqdorda pulliga ega. Teodor Herzl Abdulhamid xonning oldiga kirgan. Kirib aytganki, tashqi qarzi qancha ham million qarz, katta miqdorda qarz. Va Yevropada Abdulhamid xonga nisbatan qizil podshoh, qizil podshoh degani qonxo'r podshoh degani o'zi. Qonxo'r podshoh kabi tanqidiy janrlarni hammasini to'xtatishlikka, u kishi haqida faqat ijobiy gap yozishlikka va'da beradi. Chunki hamma jurnalistik bog'ichlar buni qo'lida. Bu pul tikyapti, jurnalistika buni aytganini yozyapti. Men jurnalistikani xolisman degan odamga ishonmayman hech qachon, chunki jurnalistikani birinchi tamali, birinchi tamoyili xolislik. Lekin aynan mana shu tamoyil birorta jurnalistda yo'q. Nimaga? Jurnalist bergan pulni evaziga gapiradi. Xizmat tahrirbonlar aytib qoladi, O'zbekistonda zulm bo'ladi. Mana ozodlikni aytishni ko'rmayapsan deydi. Demokratiya kufur. Mana ozodlikda unaqa deyapti deydi. Ozodlik kim? Ozodlik reklamaga ishlamaydi. Ozodlik pul topmaydi. Hech qachon pul, faqat pul hisoblaydi. O'zining informatsiyasini pul berib tarqatadi. Barcha fitna fasodga sabab bo'ladigan axborotlarni barchasiga reklama yozib qo'ygan tepasida. Pul sotib, pul bilan qilyapti uni. Facebookga kiring, Facebookda faqat reklama qiladi. Ana shu jurnalistikani to'xtatishlikni va'da beradi Abdulhamid Xonga. To'xtat. Nima buni evaziga beraman deydi. Desa dastlab Suriyadan joy so'ragandi boshida. Keyin Suriya emas, o'sha Falastinni o'zidan boshlaymiz deb Karasovni maslahati bilan Falastindan bizga joy bering deydi. Deganda Abdulhamid Xon aytganki, biz olgan yerlarimizni o'zini narxida sotamiz degan. Biz u yerlarni qon bilan olganmiz, olsang qon bilan olasan degan. Shunda bermaymiz. Va daf bo'l degan. Daf bo'l degan. Abdulhamid Xon keyinchalik aytadiki, men qiyomat kuni mana shu gapim uchun Allohdan ajr umid qilaman degan. Shu gapni gapirdim men degan. Juda katta miqdorda mablag' qiynalib turibdi, tahlika yaqin, ko'rib turibdi, boshqara olmayapti. Siyon tashkilotlari faqat Abdulhamid Xonning o'zi bilan ovora bo'lmagan. Ular Suriyaga borib, Suriyadagi xalqni, Misrga borib, Misrdagi xalqni,
Xalijga borib, Saudiya, hozirgi kunda Saudiya. U paytda Saudiya degan narsa yo'q edi. Xalij deylardi, arab o'lkalari. Arab o'lkalariga borib, arablarni ichida millatchilik g'oyalarini to'xtamasdan tarqatishgan. Lubnon shtab-kvartira bo'lgan. Lubnonda Angliyaning o'sha 00 semlari hammasi borib o'tirib olgan. Hammasi o'tirib olib, arab tilini yaxshi biladi, mustashrik o'sha Lawrence Arabiya. Arab Lawrence. Arabcha gapirsa odamlar ajratolmas ekan. Nima ko'zing ko'k desa, keyin aytar ekan, men inglizman deb. Ko'zi ko'k, o'zi sariq, arabchada arabdan yaxshi gapirgan. Arablarga qahramon qilib ko'rsatgan o'zi, arablarni qutqaruvchisi, hozir ham arablarni qutqaruvchisi deyshadi, arab deyshadi uni. Yaxshi siyosatdan bo'lgan, arab. Quloq bo'lgan. Angliya qirolichasini qo'lida shartnomasi bilan ishlayotgan odam bo'lgan u. U hozir Jiddada ofisini muzey qilib qo'yishdi. Tegishmaydi ular. Hozir ham uni, ya'ni juda xaloskor deydi, xaloskor, millatni xaloskorlar deyishadi. 36 yoshida mototsiklda avariya bo'lib o'lgan. Ba'zi manbalarda Turk Abdulhamid Xonni o'sha maxfiy guruhlari tashkil qilgan guruhlari bo'lgan, keyinchalik davom etgan guruhlar. O'sha guruhlarni odamlar o'ldirgan deydi, lekin u anaqa. Lekin kino ham ishlashdi. Arablar uni qahramon deydi. Ular arab millatini ichida millatchilikni qaytadan olovlantirgan, qo'zg'agan. Birinchi gap nima bo'lgan? Sizlar arabmisizlar? Ha, arab. Qur'on qaysi tilda? Arab tilida. Payg'ambaringlar qaysi tilda gapirgan? Arab tilida. Nimaga sizlarni turklar boshqarish kerak? Nimaga? Sizlar haqlisizlar degan. Va bu da'vatlarga ilingan odamlar. Bittasi Husayn Sharif degan odam. Husayn Sharif falastinlik odam bo'lgan, ahli bayt bo'lgan. Va unga xilofat va'da qilishgan. Asl mahkam turgan xalifani yiqitish uchun boshqa muqobilni ko'rsatish kerak xalqqa. Boshqa muqobilni kuchi yo'q. Bu ko'nsa atrofiga odam. Atrofiga odam to'plansa, asl kuchdagini sindirib, atrof bunga odamlarni bo'ysundirib, keyin buni sindirish oson. Husayn Sharif buni sezib qolgan, oxiri juda qattiq alam bilan afsus qilib dunyodan o'tgan. Aldanga. Bunga berishgan emas. Faqat buni muxolif qilib chiqarishgan. Foydalanishgan. Siyosatda bor shunaqa narsa. Hozir Rossiyada Navalniyni chiqarishyapti-yu. Navalniyni o'zini shaxsiyati kuchli odam emas. Mutlaqo ahmoq to'poy odam. Hozir LGBTlarni Rossiyada targ'ib qilayotgan birinchi yetakchi odam shu. Birinchi hozir Rossiyada taqiqlangan ki LGBT, to'g'rimi? Xalq o'zini ketdan boshlab oldi shu. Yo'q, buni o'zi boshlayotgani yo'q-da buni. Bu Yevropaga borib kelyapti. Buni orqasidan Amerikani rasmiy doiradagi odamlari gapiryapti. Bu oddiy odam emas bu. Bu kukla bu. Orqasida Rossiyaga jiddiy joker qo'yish rejasi bor. Xuddi shunga o'xshagan narsa. Unga aql kerak emas. Hozir Navalniy o'lib ketsa, yana ham zo'r bo'ladi ularga. Navalniyni xotinini olib chiqishadi, yana ikki barobar xalqni qo'zg'ashadi. YouTube'ga kirsangiz, YouTube algoritm bilan ishlamayapti Navalniyni anaqasi. Qasdan chiqarishyapti. 1 soatda 15 million odam ko'ryapti. Mumkin emas bu. Telefon o'chirib qo'ying. Mutlaqo mumkin emas. Mumkin emas. Buni qasdan qilishyapti. O'sha paytda musulmonlarni taxtda turgan, ya'ni men buni Rossiyaning prezidentiga misol qilmayapman, men siyosatni uslubini aytayapman. Siyosatda shu uslub bor. Siyon tashkilotlari shu uslubni qilgan. Husayn Sharifni taqdim qilishgan, uni orqasidan turib, uni tilida gapiradigan odamlarni unga ro'baro' qilib, uni maydonga chiqarishgan. U bechora chiqib, afsus qilib, orqada keyin afsus nadomatdan dunyodan o'tgan. Uni o'g'li bor, Faysal. Husayn Sharifni Faysal degan o'g'li bor. O'sha Faysalni Suriyaga qirol qilishgan. Suriya Abdulhamid Xonni qo'l ostidagi joy. To'g'rimi? Usmoniyga qaragan. Lekin Usmoniyga qarshi biz seni qo'yyapmiz, aytganimizni qilasan degan ma'noda uni Suriyaga qirol qilib joylashgan. Kim joylagan? Gertruda Bell degan xotin joylagan. Xotin kishi. Oxfordni, Harvardni birinchi ayol talabasi.
birinchi bo'lib qizil diplomga bitirgan, ya'ni mumtoz diplomga bitirgan ayol. Uylanmagan, turmush qurmagan. Bir ofitserni yaxshi ko'radi hayotida. Gertrude Bell. O yaxshi ko'rgan askar menimcha Quytul Amara degan jang bo'lgan. Turklar bilan Yevropa o'sha Yunon harbiy bo'lgan. O'sha urushda o'sha ayol yaxshi ko'rgan yigit o'lgan. Turklar tomonidan o'ldirilgan-da u. O'shaning uchun qasam ichgan u. Umrimda birinchi marta sevgilim bu degan, endi sevgi menga kerak emas, men sevgilimni qasosini olaman deb qasam ichgan. Gertrude Bell, yolg'iz xotin Suriyaga Faysalni qirol qilib saylayapti. Kuch qarang. Da'voni qarang. Harakatni qarang. Biz hali ham paypoqqa mahsosi bo'ladim deb yuribmiz. Odamlarni qilayotgan ishini qarang. Ha, Angliyani maxsus odamlari, davlat siyosatchilari, sionizm bilan qattiq aloqasi bo'lgan, finansdan muammo bo'lmagan, pul. Pul muammo bo'lmagan. Va o'qimishli arxeolog, arxeologni o'qigan o'zi. Arab o'lkalariga kelib, arxeologik qazilmalar qazish bahonasida tamomila quloqlik qilgan. Lawrence'ni tutingan onasi. Lawrence meni bolam degan. Gertrude Bell. Bular endi Lawrence'ni yo'lantirgan ham shu xotin. Juda kuchli xotin bo'lgan. Suriya xalqi Faysalni qabul qilmagan. Qirol saylab qo'yishdi. Suriya qabul qilmasdan uni taxtdan tushirishgan, isyon ko'tarishgan. Taxtdan tushirgandan keyin Gertrude Bell chaqirib Faysalni yoniga o'tkazib qo'yib, yangi davlat chizgan. O'zi kartani olib davlat chizgan. Davlatning nomini Iroq qo'ygan. Iroqni Gertrude Bell chizgan chegarasini. O'zini ofisiga Angliyaga xat yozayotganda ertalabda qahva ichib o'tiribman. Arab qumlarining shamollarida ajoyib bir muhit badiy qilib yozganda eng ajoyibi degan Iroq davlatini chizib o'tiribman degan. Iroq davlatini chizib o'tiribman degan. Xotin kishini qaray. Suriyadan ag'darilgan Faysalga yangi chegarani chizib, Faysalni olib borib o'tkazib taxtiga o'tkazgan, qirol qilib o'tkazgan. Faysal Iroqning qiroli bo'lgan. Ana shu katta o'yin bular. O'yin to'xtagani yo'q, davom etyapti o'yinlar. Bugun yangicha IT texnologiyalar oralashdi ichkariga. Juda ko'p narsalar, hozir chegaralar yo'q, paytda chegaralar bo'lardi. Bir joydan ikkinchi joyga o'tish uchun ancha yo'l bor edi. Hozir to'g'ridan-to'g'ri. Bu ishlarni qilishyapti. Endi mana shu musulmonlarning ichida o'sha tashkilot kerak. O'sha tashkilotning maqsadlariga amal qilayotganlar o'zi biladimi, bilmaydimi ularning xizmatkori. Men yengilroq aytayapman, qo'pol qilib aytsam ularni iti yoki eshagi, boshqa iloji yo'q. Baribir ularga foydasiga ishlayapti. O'zi bilmaydi. Endi bilmaslik uzrga o'tadimi desa, bunaqa vaziyatlarda o'tmaydi. Jinoyat bilmadim degan bilan oqlanmaydi. O'g'irlikni jinoyatligini bilmabman, men bilmasdan o'g'irlik qilib qo'yibman desa sud kechirmaydi. Bilishing farzdir deydi. To'g'rimi? Bilish farzdir, zarurdir. Bilmasang, bilmasdan turib men jinoyat qilsam desang, u uzrga o'tmaydi. Endi bizning ichimizda o'shalarga xizmat qilib qo'yayotgan odamlarni sekin asta ogohlantiryapmiz o'zi. Ogohlanmasa qattiqroq gapiryapmiz. Lekin hozir alhamdulillahi robbil alamin meni kuzatishlarimga ko'ra boshlanishda 10% bilan boshlagan edik. 90% bizga tashlanardi. Hozir 10% qolgani yo'q. 90% aqli joyiga keldi, tushundi, ko'rib turibdi hamma. Qarshilarda o'zimiz. Sekin-sekin samimiy odam tushunadi. Siyosiylashib ketsa tushunmaydi, qiyin bo'ladi. Alloh asrasin. O'zi aslida rahmingiz keladi. Masalan, informatsiyasi yo'q bir odamni, bilmaydi. Haq gapiryapman deb o'ylab harakat qila boradi. Haqorat qilib so'kib, tagiga madaniyatli bo'l deb qo'yadi. O'zing hozir haqorat so'kyapsan, u qanaqa madaniyat u? Bismillah. Teodor Herzlni daf bo'l degandan keyin ular 6 kishi keldi. 6 kishinchisi Karasoyan bor edi. Chiqib ketishgandan keyin
biz yana qaytib kelamiz degan. Chiqib ketgan ular. Keyin 1909-yil menimcha, yo 1907-yil. Sanalardan adashishim mumkin. Karasov kelgan. Karasovning qo'lida xat. Imzo qo'yilgan xat. Va u xatni Abdulhamid Xonga berib, Turk millati sizni taxtda xohlamaydi, bo'shating degan. Deganda Abdulhamid Xon aytganki, agar meni Turk millati taxtda xohlamagan deydi, bu xatni menga bir yahudiy bermasdi degan. Meni xohlamayotgan sadlar degan. Kim bo'shatgan? O'sha bo'shatgandan keyin ham taxtni ya'ni saltanat yiqilgan. Yiqilgandan keyin keyingi ishlar chalkashib ketgan. Bütün saltanat, bütün saltanat vayron bo'lgan. O'rtadagi hamma chegaralar bir-biridan uzilib ketgan. Lekin oxir-oqibatda 1923-yilda Turkiyaning parlamental davlati tashkil qilingan. Parlamentlik davlat. Otaturk. Otaturk o'zi asli G'ozi Mustafa Kamol Otaturk. G'ozi o'zi. G'ozi mujohid. G'ozi nima degani? Jihodda tirik qolsa g'ozi bo'ladi. Jihodda halok bo'lsa shahid bo'ladi. Uni G'ozi Mustafa Kamol Otaturk deyishgan. Abdulhamid Xondan keyin Vahdat din degani bo'lgan, o'shani qo'l ostida bo'lgan G'ozi Mustafa Kamol Otaturk. Ko'p janglarda qatnashgan, juda katta urunishlarda bunga ishonib vazifa topshirgan. Vahdat din keyingisi. Lekin vaziyat nimaga og'irlashgan? Nimaga turklarni ichida uni yaxshi ko'radiganlar ham bor? Mana shu savol ko'pchilikni qiynaydi. Uni ba'zilar aytadiki, Lenindan ham yomon bo'lgan deydi. İslomga juda qattiq zararlar yetkazgan. To'g'ri bu. Inkor bo'lmaydigan haqiqat. Va nimaga? Ba'zilar shu bugungacha Otaturkga to'g'rigan kunni nishonlaydi. Inshaalloh, yaxshi deydi. Nimaga? Buning javobi shu. Mustafa Kamol Otaturk kuch yetmay qolgan paytida maydonga chiqqan va bütün İslam mamlakatlarini mustamlakachilar bosib olish ehtimoli bo'lib turganda Turkiya nasrab qolgan mustamlakadan. Qolgan hammasi ketgan. Qo'ldan chiqib ketgan. Bitta shu Turkiyani mustaqil qilib asrab qolgan. Bizning mustaqilligimiz qachon? 91. 91-a? Nimaga 91 dan buyog'ida har yili mustaqillikka xursand bo'lamiz biz? Nimaga? Chunki juda katta ne'mat bu. Bu ne'matni biz mustaqildan keyin bildik. Mustaqil bo'lganimizda dinimiz, madaniyatimiz, tariximiz, tilimiz, ko'p narsamiz qaytib keldi o'zimizga. Bo'lmasa yo'q edi, yo'qotishga borilgandi. Deyarli yo'qotib yuborishyotdi. Mustaqillikni yutug'i shu. Ha, yomon holdan yaxshi holga o'tdik biz. Ana shu narsani 1923-yilda Mustafa Kamol Otaturk ushlab qolgan. Shuning uchun xalqi uni yaxshi ko'radi. Haqli ravishda. Endi uni islomga qilgan dushmanchiligi, o'zini islomga bo'lgan munosabati, mast qiluvchi ichimlikdan qaytmasligi, ayollarga oyog'a suyuqligi, bu narsalari uni shaxsiy hayoti, uni hech qachon oqlamaymiz, uni qilayotgan ishlariga qiyomatda so'roq savoli bor. Lekin turk millatini unga nisbatan mana shu hurmati uni millatni mustaqillikda ushlab qolganligida. Rockefeller oilasini bittasi o'tdi dunyodan, 101 yoshda. Rockefeller dunyodan o'tgan. Shuni kundaliklari bor. Shaxsiy kundaliklarini e'lon qilishdi. Shaxsiy kundaliklarida shunaqa gap bor. Biz deydi, biz Rockefeller Sion tashkilotining quldorlaridan. Sionizm. Biz Sion davlatini, ya'ni Isroil davlatini qurishlikka harakatni boshlaganimizda Mustafa Kemal Atatürk sabab bo'lib 15-20 yilga cho'zilib ketdi orqaga degan. Mana shu gapi bor. Buni nima deb tushunish mumkin? Nima degani shu? Nima degani bu? Bismillah. Birmin 1933-yilda 10 yildan keyin. 10 yildan keyin parlamentda nutqi bor. Otaturk nutq so'ylagan. Aytganki, biz degan
Falastin yerlerde kimlerdir yer xohlayotganligini eshitib qoldik. Biz Türk milleti, mana şu qonuniy davlatni tepasida ekanmiz, hiç kimni hiç qachon bizni ajdodlarimizni yeriga ko'z olayotirishga yo'l bermaymiz degan qattiq gapirgan. Ana shu gapni eshitgandan keyin parlament aytilayotganga bu gap tarqagandan keyin Siyon tashkiloti qilgan plan rejalari bo'yicha hali Abdulhamid ag'darildi, yer yo'q. Hali ham yer yo'q. Maqsadi yer edi ularni. Abdulhamiddan keyin Otaturk, Otaturk 33-yinchi yilda nutq so'ylayapti, yana yer haqida gapiryapti. Bu xavotir qilgan Siyonlar. Xavotir qilgan, to'xta degan. Bu bizni ko'zimizga Turkiya aloqada bo'lib oldi, qolganlarni parchalik deyapmiz-ku. Bularning maxfiy bog'liqligi bor shekilli degan. Buni o'rganish kerak degan. Agar hozir o'tga yer o'rnatsak, saltanat qursak, davlatni boshlasak, bular yana birlashib bizni yo'q qilishi mumkin. Juda nozik vaziyatda. O'sha gapdan cho'chib to'xtatishgan harakatni. Endi nima qilamiz deganda, ba'zi tarixchilar, men unga qo'shilish, qo'shilmaslik hech kimni majburiyati yo'q. 39-yinchi yilda jahon urushi. Jahon urushi, butun dunyo, ha? Jahon urushi, SSR paytida ulug' vatan urushi derdi. Ikkinchi jahon urushi. Qachon boshlagan? 39-da boshlagan. 41-da SSRga kirgan. 39-da boshlangan. 39-dagi shu urushni Siyonlar olovlantirgan. Nimaga? Otaturkni, Otaturkni muammolaridan xavotir qilib, urush 2-chi jahon urushini uyushtirib bo'lsa-da, baribir taxtni olishimiz kerak, baribir yer olishimiz kerak degan. Endi savol tug'iladi. Siyonlar urushni uyushtirgan bo'lsa, Gitlerga bular taklif qilgan bo'lsa yoki yo'l bergan bo'lsa, nima uchun Gitler asir tushganlardan ikkita savol so'ragan? Bittasi kommunistmisan? Ikkinchisi evreymisan, millating. Evreyman deganda o'ldirgan, kommunistman deganda o'ldirgan, savol bo'lmagan unga. Gaz kamplari bo'lgan, gazxonaga olib chiqib, ustidan gazni qo'yib, zaharlab bo'lib o'ldirgan. To'xtamagan, o'ldirib tashlagan hammasini. U odamlar ustida it ustida oboradigan laboratoriyalarni oborgan. Gitlerning shunaqa rejalar bo'lgan, sovuqqa chidamli askar yaratish. O'sha odamlarni olib kelib, muzni ichiga solib qo'yib, necha minutda o'lar ekan. Odamni ustida o'tkazishgan shu tajribalarni. Nimaga desa, Siyon jamoasi, radikal jamoa. Shu Siyonlarga qo'shilmagan yahudiylarni yo'qotish uchun bu ishni qilgan. Bularga qo'shilmagani uchun bizga yordam bermading, sen bizdan emassan degan ish bilan qilishgan buni. Va u joyda ozgina mubolag'a ham bor. Germaniyada Holocaust degan qoida bor, qonun bor, eshitganmisiz? Holocaust. Antisemit, semitizm, Holocaust. Holocaust degani 2-chi jahon urushida 6 million yahudi o'ldirilgan. Shuning uchun Germaniya Yahudiylarga tovon puli to'lashga majbur. Va bu qonunan tasdiqlangan. Germaniyaga borib, Holocaust voqeasi sodir bo'lmagan desangiz, so'z erkinligi demaydi. Oborib qamaydi sizni. Qani so'z erkinligi? Fransiyaga borsangiz, payg'ambarimizni haqorat qilsa so'z erkinligi emish. Germaniyaga borsangiz, Holocaust bo'lmagan desangiz, u jinoyat emish. 200lamachilar. 200lamachi bular. Xo'p, Holocaust aslida bo'lmagan. 6 million odam bo'lmagan o'sha davrda. Yahudiylarning soni hozir ham unga emas. U paytda qanaqa 6 million yahudi bo'ladi? Son sanoqda biroz mubolag'a bo'lishi mumkin, lekin 6 million bo'lmagan. Ha, lekin qurilishda ko'zgan maqsad shu. Endi Izrail davlati qachon paydo bo'ldi? 49 48-yil. 48-yil. Stalin bergan. 49-da Falastinga ulug' bir ulug' bergan. Ya'ni siz xohlagan davlat shu Izroil bo'lganmi? Ha. Gaplashgan millatlar tashkiloti Stalin anaqa tan olgan. De Falastinni tan olmagan. Shu xato ketgan. Yo, hozir uni ham tan olish tan olmasligi alohida mavzu. Hozir ham ko'p davlatlar tan olmaydi. Tan olmaydi. Davlat o'laroq tan olmaydi, ko'p davlatlar e'tiborga olmaydi. O'sha Quddusni poytaxt qilamiz deganda Tramp chiqqanda 7 dona, 8 dona davlat qo'l ko'tardi. Qolgan hammasi qarshi bo'ldi. Biz O'zbekiston ham qarshi bo'ldi. Bu siyosatda bu o'yin bu.
siyosatga kirmaymiz. O'ng tomondan chap tomondan ko'taramiz. Tobut ichida bo'lmaymiz. Shiorimiz shu. Lekin o'sha 2-chi jahon urushini ham shular qo'zg'adi va oqibatda 50 million odam bo'lgan. 50 million odam bo'lgan. 50 million. Butun dunyo. Shu bilan birga 18-yilda bular maqsadiga erishdi. Birinchi borgan paytidagi karta bilan hozirgi kartani solishtirsangiz, ancha joy. Hozir Falastin deyarli yo'q. Falastin deyarli yo'q. Endi bilmayman buni qanday ketish davom etishligini. Agar o'sha bosqin butun dunyo haqiqatni gapirib, o'sha bosqinchilikka nuqta qo'ysa, dunyoda urush to'xtaydi. Suriyada, Iroqda o'sha yaqin sharqda bo'lgan jihodiy harakat nomi bilan harakat qilayotganlarning barchasi Siyonga xizmat qilyapti, o'zi bilmaydi. O'zi bilmaydi. O'sha joyda qancha urush ko'p bo'lsa, qancha vayronalik bo'lsa, u joyga ega chiqishadi. Biz bu yerda qutqargani keldik deb davlatlarni qurishadi, reja shu. Bobil davlatini o'rniga Sulaymon alayhissalom taxtini qurish rejalari bor. Bu 4000 yillik aqida, eski aqida. Eski tushuncha bu. Aqida yomon narsa. Qanaqa ma'noda? Bir odamni pul bilan qiziqtirsangiz, boshqa odam pul bersa o'zgaradi u. Bir odamni mansab bilan qiziqtirsangiz, o'sha mansab soqit bo'lsa u to'xtaydi. Lekin aqida bilan harakat qilayotgan odamni to'xtatish mumkin emas. Uni o'ldirib ham to'xtatib bo'lmaydi. Uni aqidasi shunga targ'ib qilib turibdi. Butun dunyoda mana shu janjallarning tagida aqida bor. Aqida bor. Islom ummati ularning shu o'yiniga o'ynamasligi kerak. Ulamolar doim ta'kidlaydi, shuning uchun ta'kidlaydi. Voy, qo'lingga qurol olib, nimaga musulmon mamlakatga bostirib boryapsan? Seni shunga bostirib borishligingni xohlayotgan dushman. Senga qurolni sotayotgan dushman. Ular seni ot deyapti, sen otayapsan. Lekin og'zingdan jihod chiqyapti. Qanday qilib musulmon musulmonga jihod qiladi? Ha, ular Alavi, Shi'i. To'xta. Suriyaga boshlangan harakatning boshida Alavi, Shi'i, Sunni degan gap yo'q edi. Yo'q edi, demokratiya edi boshida. So'z erkinligi edi. Diktatura ketsin degan edi. Arab bahori edi boshlanganida. Mitinglar bilan boshlandi. Mitinglar bilan Yamanni ag'darishdi. Mitinglar bilan Iroqni ag'darishdi. Mitinglar bilan davom etayotgandi. Darsi davom ketayotgandi. Suriyada qurolli jangga aylanib ketdi. Qurolli jangga aylangandan keyin jang davom etishligi uchun ideologiya kerak. So'z erkinligi desa jang davom bo'lmaydi. Hech kim so'z erkinligiga jon tikmaydi. Kim jonini tikishi mumkin? Jihod desa jon tikadi. Jihod deb ishontira olsangiz, u odam jon tikadi. O'lsam shahid bo'laman, 70 ta qo'l kutib o'tiribdi deydi. O'sha yerda qo'l ko'tarib yurgan odamlar nechta hadis bilasan desangiz, 10 ta deydi. Birinchisi nima desa, shahidni 70 ta qo'l kutib o'tiribdi deydi. Shuni biladi. Shuni o'rgatishgan bo'ldi, sen o'limga tayyorsan. Sen o'ladigan ummatsan, o'lishing senga xizmat deyishgan. Ketgan, uni to'xtatib bo'lmaydi. Unga shariatni to'g'ri tomonidan tushuntirmaguncha tushunmaydi u. Sizni kofir deydi, meni murtad deydi. Saroy mullasi deydi, o'zini o'sha ya'ni formulasini kallasiga kiritib qo'yilgan strategiyani bosimi ostida harakat qiladi. Boshqa? Yo'q, boshqa tushuncha yo'q. Eshitgan bo'lsangiz kerak, jihod haqida gaplashyapman bitta bola bilan. Suriyadan telefon beryapti. Gaplashyapman. Xo'p, jihod qilyapsan, ha? Jihodning o'zi nimaligini bilasanmi? Desam, ha, bilaman. Nima? Kofirlar bilan jang qilish. To'xta. Jihodda shu gap bormi? Yo, bilmayman, lekin kofirlar bilan jang qilish. Kim aytdi? Ustozim aytdi, deyapti. Meni deyapti, palonchi Shomiy ustozim bor. O'sha aytdi menga, deyapti. Endi aytyapman senga. Senga ustozing aytgan gapga ergashyapsanmi, shariatga ergashyapsanmi? Ustozim aytgan gapga ergashyapman. Demak, jihodning asli kalimasi Qur'onda mana bu, istilohda mana bu, sunnatda mana bu. Bularga ko'ra jihodda qurolli jang yo'q. Senga bir odam buni qurolli jang deb o'rgatdi va boshqa narsani o'rganma dedi, to'g'rimi? Ha. U aldayotgan bo'lishi mumkinmi sen? O'ylanib qoldi. Aldayotgan bo'lishi mumkinmi seni? Seni tarpeda qilib oldinga suryapgan bo'lish mumkinmi? Mumkin. Portlasang basan portlaysan borib. Unga qiziq yo'q. Unga aytayotgan tepadagi odamga ham qiziq yo'q. Muhimi shu yerda odam ko'p o'lsin. Xona vayron bo'lsin, vayron bo'lsin, to'xtatib bo'lmaydigan darajaga chiqsin, urush to'xtamasin. Shunga harakat. Bu ijtimoiy tarmoqlarda boshlangan o'sha paytda. Trollar,
Müslüman namını koyu varadı. Abu Ali'dir nam koyu varadı. Umar ibn Hattab koyu varadı. Ayşe Siddiqa da koyu varadı da arkasında George oturdu. George. Oradaki gap taşıydı. Şialik, sünnilik. İğvalarını taşıydı. Umar halifelikke layık mıydı? Layık mas mıydı? Şialar çıkıp layık mısızdı Allah'ın laneti olsun de bunu bayağıdan trolling kıladı. Bunisi o haklı gidersen Allah'ın laneti olsun, onisi trolling kıladı. Bunlar şuna kadar oyunu oynayıp verirdi, sadda Müslümanları kırıp alıp, ye, Hazreti Umar'ı soku yaptı mı? Yanındaki menge kural vergin dedi, o şuna kuralı verirdi, tamam ya, at var dedi. Kuddu şu oyunu kılıçtı, ular, cihat namı bilen uruşunu devam ettir işte, devam etmesidir. Söz erkilliği bilen devam etmesidir. Demokratiya talabı bilen uruş devam etmeydi. Etmeydi yani, demokratiya kim bir kere, hiç kim bir kere yemez. Mukaddes düşünçemez ki o dünyavi sisteme. Ben dünyavi sisteme kim canını verirdi? Hiç kim. Oşan için namını cihat de var işte. Azatlik, söz erkilliği yaramaya koyan için abdeşer, Şialar, Aleviler, bunlar oşe Husiler, her türlü namı koyuştu ularge. Valen ki Başar Asad dini profilmez. Angeli'de okuyken, hatına Angeli çenke. Mutlaka dünyavi adam, siyasi adam, siyasi adamını dini lider kılıp görsatıştı, işte, onge karşı cihat deyip namlaştı ve buna akılaş hareket kılıştı. Ha, indi, insaf bilen, hazır ki tarihi muhtasar kıska gapını kulasası, kimge hizmet kılış yaptı? Kaysi Müslümange fayda buldu şu. Ahir akıbet, uşa beçaralarını asırga taşıp koygende, yani şunu kariga biz yarayıp biz yani. Ben uzunma etmeyip ben şu memleket uzun yarayıptı. Her bittesine pul biri hap gidişi yaptı. Benim tahminim. Not doğru buluşu mümkün. Ular tekinge vermeydi. Her bittesine bağırıp şartname kılışıp satıp hap gidişi yaptı. Şu memleketini, şu yurtunu, kafirler bunlar, murtlatlar, bağırıp kanını, arıklarda, akızamız degen adamlarını bağırıp yani başıdan sıla hap gidip, cay kılıp, uy kılıp, pasport verip, endetin çeşe diyepti. Buna kadar adam gerçilik katta var. Kim kimge hizmet kılıyordu? Kurunuştan sünnetini, Peygamber Aleyhisselam'ın sünneti sakaldı yaptı da fakat Müslüman'a zarar veriyordu. Ona kalmaz ki. Uşan için ayeti yapman can kuydurup buna kadar meybelçi, coca mucalardan 20 tasıge küçüm yeterdi, her tam olamı. Lekin uşanı namıge yani ergeşip onu etrafı da uşanı Söylegini okuzup dururken beçarelerge agahlandırış kıyafetler. Yanıp getesen ihtiyat bugün. Yanıp getesen. Bizki kızıgı yok. Biz mesela bitti canımız var bizde. Acanlı bitterekini yakışı bilemez. Doğru bazen notoru işlerini kıp koyuşumuz mümkün uzunmuzdur şahsi hayatımızda. Lekin din hakkında samimiyiz. Aytken yapımızdan bir din manfaat gözleme yapmış. Daim uşa havatırını bile durup yapır yapısı. Amanat bu geldiği için. Kabul kılsa elhamdülillah Allah hidayet kıldı. Kabul kılmasa Allahu Ekber uzun şahitsen meyittim deyip gidiyor yapısı. İnşallah. Kapımızın ahirgi kulasası kıskarak şu. Özürlük etti yap lakin. Yo cüde çırali tarih anakalı varaklandı. Bismillah. Yani birinci geldi radikalleştiriş. Şuna bir üçüncü kep çıktı. Radikalleştirişten başlangıç ve bar küçü bugün kimkiri fakat İslam'a karşı Razileyin kızı var mı? Razileyin mas değil mi şey? Yok, buluş geliyor. Siyanizm de Razileyin. Buluş olup ki ilk geliş var. Mertte buton alan mı? Buluş geliyor arası. Tarafkaç. Soğuk buraya tarafkaç mı? Şimdi kuzatanız kuruşturan kalabalık. Kopadan sok yaptı da onları da böyleydi. Lekin bilemem ki şu kuzatkanından kulasa kalın ki siz bir orta yapı yaparsınız ya hadiste ya ayette gelin ki siz fakat yine bir mazmununu eti götü götürsünüz. Biz o hadis bilmiyoruz onu. Kopçiliği de etkenizde Ali Geçtik olayımız o nasıl bilen o ne bilen zınakalı şey bastı, hoşça kalıldı yani. Boşala gelin az yine bir... Yok, kop yapır gelmez. Ben onu yapıp kop yapırma gelmem uzu. Aslı da. Menga nisbatan 24 soat montaj kampaniyalar var. Mana mashhurlardan bittasi o'sha yetimxonadan olingan bola var. Burxoniddin ibn Ziyovuddin degan. Yetimxonadan olib, uni otasi ham, onasi ham betayin odamlar.
agar tayinli bo'lganda edi, millatning ichiga bunaqa og'ir gapni eshitgandan keyin chiqardi erkak bo'lib. Meni otam bor, onam bor deydi. Bu gapni bir necha bor aytdik o'ziga nisbatan. Ota-onasi yo'qligi uchun chiqib ayta olmayapti. Men falonchini o'g'liman, pistonchiman, mana men deya olmayapti. Deya olmaydi chunki ular maqsadli ishga xizmat qilayotgan odamlar. Endi musulmon nomi bilan qilyapti. Ular haliga aytdim-ku, George. George, Oyisha Siddiqadir nom qo'yib olgan profilda. O'zi George. Orqasida u musulmonlarning dushmani. Nima uchun musulmonlarning o'zaro nafrat urug'lari bilan o'zaro bir-biriga dushman qilish. Shunda musulmonlar aralashganda aytdim men. Men bir masalaga ilmiy yondashar ekanman. Qilayotgan ishingni xatoligi isbotlangandan keyin tavba qilish eng to'g'ri yo'l. Tavba hammamiz muhtojmiz. Kullu bani adam al-xattoun, kullu bani adam xattoun, khayrul xattoin at-tawwabun. Hammamizda xato bor. Lekin eng yaxshi xatokorlar tavba qilganlar. Tavba qilish kerak bo'ldi, xatoni tan olish kerak bo'ldi, gap yo'q. Yo'q, tan olmasdan nima qilishyapti? Musulmon nomi bilan davom etishyapti va davom etayotganda o'ta sharafsiz ishlarni qilishyapti. Sharafsizlarcha. U bizga nisbatan tegmaydi-da, u sharafli odammiz biz. Sharafsiz hujumlar bizga aloqasi yo'q. Adres noto'g'ri. Bizga sharafli insonlar muqobil bo'ladi. O'tirib bilan yuzma-yuz gapimizni aytamiz, xato bo'lsa tan olamiz, to'g'ri bo'lsa gaplashamiz. Libojada gaplashamiz. Meni chaqirsa libojaga boraman imkoniyatim bo'lsa. Nimaga? O'shga bordim, qochib ketdan u. Abdulboriy degani. Menda SMS'lari turibdi Messenger'da. Borsa ko'rishamiz desam bo'pti degan. Maturidiylar adashgan, aylantiraveradi. Borsak yo'q, borganimni bilgan yo'q. Telefonda gaplashdingizmi? Keyin telefonda boshqasi chiqdi keyin. Boshqasi. Ha, boshqasi. Bilmadim. Tashqariga chiqsa gaplashamiz deya turdi. Dubayda yurdim. Qatta jonli efir qilib yurganini ko'rsatdim. Birortasi kelgani yo'q. Kelgani yo'q. Ha, demak, bu joyda musulmonlar emas, bu fitnani qo'zg'ayotganlar. Faqat musulmonlarni ilintirish haqida gap bor. Keyin aytdimki, bir musulmonni, real bir musulmonni obro'si qoni bilan teng. Payg'ambar alayhissalotu vassalom, Imom Nasaiyda, Imom Hokimning mustadroklarida, Imom Doriqutniyda, Tabaroniyda bir qancha turuqlar bilan rivoyatlar bor. Bu turuqlarning hammasini hasan degan ulamolar, sahih degan, sahih hadislar aytdilarki, riboning 70 dan ortiq gunohi bor. Ribo o'zi eng katta gunohlardan. Uni parchalasangiz 70 ga yaqin gunohi bor. Eng yengili o'zini onasi bilan nikohlanganga teng. Nikoh kinoya bu. Ochiq ma'nosi onasi bilan zino qilishlikka ishlatiladi. Na'udhu billah, o'ta xunuk gap. Deb shu hadisni davomida inna min arba riba ardu rajul muslim deganlar. Hadisin davomi shu. Riboning eng kattasi, ribo rog'i bo'lsa musulmonning obro'siga tajovuz qilish. Ilmiy gapga ilmiy javob yo'q. Bu yoqdan o'zini xohlagan laqabini qo'yibdi. Go'yo o'sha laqabga biz munosibdik. Undan men xursandman. Kim meni laqablayotgan bo'lsa, birinchidan tavba qilib uzr so'rash shart emas. Men kechirdim tavba qilganlarimni-da. Lekin dalshi davom etadiganlardan xursandman. Nimaga? Marhabo, mening ajrlarim qiyomat kunida. Gaplashaman, bitta-bitta gaplashaman hammasi bilan. Iymonim bor meni. Yuzma-yuz kelamiz, gaplashamiz. Ko'p xatolarim bor. Marhabo, oling xatolarimni deyman. Ajrlarni cho'z bu yoqqa deyman. Ha, bizga xursandchilik. Men birovga laqab qo'ymayapman-ki, menga aytgan odamga javob beryapman. Javob beryapman. To'g'rimi? To'g'ri. Hadisda bor bu. Hadisda bor. O'sha gapni kesib olishib to'xtamay aylantirishyapti. Ularni 24 soat haqoratlari. Bu yoqda oilam qolgani yo'q, onam qolgani yo'q, o'zim qolgani yo'q. Unga loyiq emasman men. O'shaning uchun olmayman, ko'nglimga ham tegmaydi. Gapirsa gapiravermaydimi? Gapirsa gapiravermaydimi? Bir kuni Fazliddin Parpiyev. Men Turkiyaga uchdim, Turkiyada bizga J141 kod bilan taqiq qo'ydi, qaytib keldik. Men o'tolganim yo'q. Mandan keyin yana bir qancha odamlarga shunaqa hozir qattiqroq ekan. Ya'ni sal soqolingiz uzun bo'lsa kirgizmayapti Turkiyaga.
Tamam şu siyaseti bilmeyip, düşünmeyip, hiç kim. Kayıtıp gitsen fazladan parpayıp da eşyakın rasmını koyup, yani sımın üstüne oturgen eşyakını. Eşyak çekereden öt almayı da post koyup. Becerem. Fazladan? Becerem. Bu balanı, umurum bina bulup sansırama gelme. Şatı yürgen paydı da. Ben çıkıp yetken paydı, siyasatı bilgenim için etken ben, ogohlandırken ben, ihtiyat bulayım degen ben. Sizge BBC Azatlık Amerika avazı çıkardı, sizi oynatışadı. Degen ben hali çıkıp gitmezden aldım, git yetken paydı da. Ben yenildim. Çıkkan dengin şuna kadar oldu, oynatıştı. Şimdi bize etken yaplarımız doğru çıkıp, o da kimli kolu da yalak hol bulup yürgenleyen bilemem. Bunge kim? Uşu Muhammed Ali degen adamlar, balalar, onu 3-4 son pulunu verip koyup, hatınını bakıp, balasını bakıp yürgenle yakışı bilemem. Har hayat. Bunaka hayatka tüpürgen ben. Üçüncü memleketten cay kadar yürgen bala. Beni öz içi eşek de mazakı yaptı. Atrafı da, ben namına etmedim onu. Mekasılar onu düşünüyorsunlar diye. Hayk oramız kadar. Ahiretki imanımız var bizde. Yani samimi, halis, emesliği anı. Romal hakkıdaki gapları samimi emesliği. Arkasında manfaat var. O bu gapını yapırış bilen, Romalli ayollarımızın hukukunu himoya qilish rejasi yo'q edi. Shu gapni gapirib, siyosiy qochqin bo'lib Yevropaning yuvindisini yeyishni iroda qilyapti. Boshqa gap yo'q edi. O'sha kuni aytganimizda odamlar mendan xafa bo'ldi. Mana isboti. O'sha gapni gapirgandan keyin Romalli ayollarimizga foyda bo'ldimi? Zarra qadar foyda bo'ldimi? Bo'lgani yo'q. Aksiga olib ketdi. Aksiga maktabda 4-5 ta tashkilot qorovul turdi o'shandan keyin. Bir narsa qilib ro'molli bilan o'qib yurgan qizlarimizga nazorat bo'ldi. Hamma nazarini shaqa qaratdi. Ojizda qizlarimizga hujum bo'lib ketdi. Bu ketdi yallo qilib birovni tashagan o'laksasini yegan. Boqib yuribdi buni hozir. Fazliddin Parpiyevni boqib yurishibdi, boqib. Endi oilasining hurmati bor-da. Oilasi yaxshi odamlar. Otalari juda ko'p xizmat qilgan odam, ukalari hozir diniy idorada hozir ishlaydimi yo'q bilmadim, lekin yaxshi xizmatdagi odamlar, lekin bu o'sha siyosiy dinni siyosiylashtirganlarni eshaklardan bittasi shu. O'shanga eshakni rasmini qo'yibdi. Odam o'zi haqida tasavvur qiladi boshqa odamlar ham. Ular hadislar, yana bir joyda Imom Ahmadning musnadlarida kelgan hadis bor. O'zining nasabi bilan faxrlangan inson otasinikini tishlabdi deganlar payg'ambarimiz. Qo'pol gap bu. Hadisning sharhida ulamolar aytgan, bu hadisni Usmon ibn Affon radhiyallohu anhu aytganlar. Bir kishi qabilasi bilan faxrlanganda shu gapni gapirganlar. Odamlar hayron bo'lgan. Usmon xayoliy odam bo'lganlar. Siz xayoliy odam shu gapni gapirasizmi deganda, sizlar buni meni gapim deyapsizlarmi deganlar. Meni gapim emas bu. Usmon radhiyallohu anhu'ga ta'na qilishgan. Bu meni gapim emas deganlar. Men buni Rasulullohdan eshitganman deganlar. Nasabi bilan faxrlanish, qabilasi bilan faxrlanish shunga loyiq. Shorihlar aytadi hadisni sharhida. Jinoyatlarning ko'piga jazo bor, to'g'rimi? Zinokorga jazo bor, o'g'riga jazo bor, jazolar belgilangan. O'sha jazolar ichida otasi bilan faxrlangan odamga jazo shu ekan. Rasulullah özlerden özlere aitmediler. Bir kişi fakirlense şunaka digin dediler. Demek bunun cezası şu. Şeriat bu işe. Peygamberimiz kim? Allah. وَمَا يَنْتِقُ عَنِ الْهَوَى اِنْ هُوَ اِلَّا وَحْيُنْ يُوْخَى Rasulullah'ın her bir gepleri din hakkında vahiy hesaplanadı. Demek bu şunaka adamlarga ceza. Hayatta ceza. Şunaka aitip bu iler onlarga. Uxsuru Uxsuru turaba vucuhal maddahi. Maddahını cezasını ben? Yüzüge tuprak demiş. Cezası var hemen her sene. Maddahını yüzüge tuprak demiş. Bu adamın yüzüge tuprak demiş saç varsanız. Çıralıyım mı şu? Bunu git oğlum. Bir medeniyetli adam bir adamın yüzüge tuprak saç var mıydı mı? Resulullah saç diye yaptılar. Ne mi oldu bu? Maddahının cezası oldu. Maddah o şey layık olmayan adamını köklüğü köteriş. Manfaat. Ma'nosida. Nasabi bilan faxrlanganlarga shu jazo bo'ldi. Buni aytayotganimizda bizni obro'sizlantirish uchun harakat qilishdi, lekin bilishmadiki, o'zlari bilmay bizni piar qilib berishdi. Umuman eshitmaydigan odamlar eshitib, hozir biz xohlamasak ham bizni eshitib yurishibdi.
bizim ko obro şeref adamlar içinde kopyalık tanış ma maksadımız yok. Kimler gittik adamlar kop tanıyanlar. Hiç kim tanımasıydı kana. Hama kıyan işimiz 0-0 bulup doğru ketib olganimiz yaxshiydi. Allohning huzuriga. U bizni orzuyimiz emas. Orzu qilganimizda edi balki bunaqa erisha olmasdik. Chunki Alloh taolo siz xohlagan narsani ziddi bilan jazolaydi odatda. Odatda shunaqa bo'ladi. Merosxo'r meros qoldiruvchini o'ldirsa merosdan mahrum qilinadi. Shariat qoidasi. Shuning uchun yana aytib qo'yay, qo'llardan kelgan ishni qilsin. Xohlasin montaj qilsin. Xohlasin tashkilot tutsin. Ahli sunna va jamoani yengib bo'lmaydi. Bizi umidimiz ahli sunna va jamoadan chiqib ketmaslik. Maqsadimiz shu, irodamiz shu va bilamizki ahli sunna g'alaba qiladi. Albatta, o'sha g'alaba davom etadi. Bismillah. Tabi. Soru. Yok, Hazret yapar bu sırada bitirle. Bir adam yakamayın. Bol, savar bu sır. Devam et amız. Keçe, iki kişi ortasında, iki üç kişi ortasında biraz bahsede okşar, sohbet bu kaldı. Yani ibadet meselesi, en mühim mesele. Salla ve çapan, ve çakman, kiyip okş, hastasın salla hakkıda. Salla kiyip namaz okşını 70 beraber soğuğu artı. Deyilgen hadis zayıf. Onu biz kabul kılmıyoruz diye manada yem sohbet oldu. Ben şunu bilmesi gerekmem, şunu ertegi kursam, damlan soru olamam diye geldim. Şimdi o malumat verseyiz. Bu şekilde doğru. Salla hakkıda, baş kiyim hakkıda, ibadetke alakadar, ligi doğrusu da, targ'ib ma'nosidagi hadislar barchasi zaif. Bu degani sanat jihatdan zaif. Sanat jihatidan zaif. Lekin amal jihatidan ibodatlarning barchasida bosh kiyim bo'lishligi afzal hisoblangan. Illo hajda istisno. Hajda istisno. Hajda bosh kiyim kiyib bo'lmaydi. Lekin boshqa ibodatlarda bosh kiyim islomni ziynatlaridan hisoblanib qolgan. Musulmonning ziynati bo'lgan. Barcha sallada yurgan, yoki eng kamida do'ppida yurgan, yoki eng kamida chorsini bunda bog'lab olgan boshiga. Bosh kiyim ibodatga nisbatan ziynat hisoblangan. Ibodat kiyimi hisoblanmagan. Shuni farqi bor. Ziynat boshqa narsa, ibodat kiyimi boshqa narsa. Ziynat nima desa, Alloh taolo Qur'oni Karimda "Xudu ziynatakum inda kulli masjid" degan. Mashhaddagi masjid tafsirda masjid, sajdagoh degani. Har sajdagohda ziynat kiyimini olinglar, ziynatlaninglar dedi Alloh taolo. Demak, eng go'zal kiyimni ibodatga kiyishimiz kerak. Eng go'zal kiyimimiz ibodat kiyimi bo'lishi kerak. Abu Hanifa rahimahullohni bayram uchun olib qo'ygan kiyimlari bor edi. Undan chandon qimmat go'zal kiyimni namozga, 5 vaqt namozga kiyardilar. Bayramga kiyadigan kiyimdan ham go'zalini namozga kiyardilar. Çünkü Kur'an buyuruyordu bunu, ziynetli kiyim. Baş kiyimi buluş ziynet mi, baş kiyim bulmazdık ziynet mi dese, ulamalar kadımdan bugünge kadar ittifak kıladı, baş kiyim ziynet. Başını yiçip ibadet kılış, başka din vakillerine has. Başka din vakillerine. Mesela ibadet, hürmet yüzesinden siz aldığınızda, karşınızda şile yapan bir geçemen deydi yu. Taze mi o? Sizni hurmat qilish ibodat uchun qiladi ular. Bizda teskarisi. Biz bosh kiyimda bo'lishligimiz afzal. Shuning uchun fiqh kitoblarimizni deyarli barchasida bir ittifoq aytishadiki, bosh kiyimsiz namoz o'qish makruh illa tazallulan kelgan. Tazallulan hajda. Haj umrada ihrom bog'laganingizda unda bosh kiyim bo'lmaydi. Chunki Allohning huzurida o'zingizni xor ko'rsatishingiz kerak. Haj maqsadi shu. Hatta Alboniy aytadi. Alboniy rahimahulloh. İbadatta ziynat bosh kiyim deydi. İbn Usaymin aytadi. İbadatta bosh kiyim ziynat deydi. Bosh kiyimga targ'ib qilaverish kerak. Endi
ibodat kiyimi emas degan nima tushunamiz desa, ibodat kiyimi degan tushuncha islomda yo'q. Islomiy hayotda har qanday kiyim avratni berkitsa, o'sha namozga yarayveradi. Hatto ro'mol ibodat kiyimi emas. U axloqiy kiyim, ayollarga avratni berkitish uchun o'sha joyini boshini o'rashligini, sochini o'rashligini, yuzi ochiq, qo'li ochiq, oyog'i ochiq bo'lsa bo'ldi, qolgan joyi berk bo'lishligini buyuradi. Kiyim qaysi materialdan bo'lishi muhim emas. Islomiy ahli sunna va jamoada muhim narsa kiyimni, avratni to'sishligi. İbadat kiyimi emas. Shiyalarda ibodat kiyimi bor. İbadat kiyimi olimlariga ma'lum bir hutbadan keyin kiyim kiydiradi. Haligi qora kiyim boshqacharoq, oqi boshqacharoq, sallasi boshqacharoq, u ibodat kiyimi ularda. O'sha bilan ular taniladi. Pagonga o'xshagan narsada sal ko'paysa yulduzchasi oshadi. Ahli sunnada unaqa gap yo'q. Ahli sunnada boshqa din vakillarini ibodat belgisi bo'lmadigan kiyimlar joiz bo'laveradi. Qizil joizmi deb so'rab qoladi ba'zilar. Joiz. Qizildan joiz. Chunki qizildan qaytarishlik haqidagi hadislar qizil kiyim majusiylarning kiyimi bo'lgan davrga bog'liq. Boshqa dinning belgisi bo'lgan. Lekin mutlaqo unaqa belgi yo'qoldimi? Ketdi. Kostyumshim hozir hamma kiyadi. Kostyumshim musulmonlarning kiyimi emas edi. Yevropadan bizga kirib keldi. Birinchi kelgan paytida odamlar uni dinsizning kiyimi deb tushunardi. Keyinchalik ommalashib ketdi. Joiz bo'lib qolaveradi. O'sha ma'noda dinni targ'ib qilsa, kiyim unga halol. Boshqa dinni targ'ib qilsa shunaqa. Endi salla ibodat kiyimi deb unga urg'u berib, buni aynan ibodat shu bilan afzal bo'ladi deyish uchun keltirilgan dalillarni kuchi yetmaydi. Quvvatli emas. Umumiy xulosa shariat maqsadlariga ko'ra ibodat kiyim deyilmaydi. Lekin afzaliyat ziynat ma'nosida kiyim. Ziynatli kiyim, ish kiyimida namoz o'qish makruh. Imkoniyatsiz bor-u, loy, kir, chang kiyimda namoz o'qish makruh. Allohning huzuridasiz-da. Hozir sizni hokim chaqirsin. Kostyum-shim galistuklarni qilib, soqollarni tekislab, atirlarni sepib kirasiz. Hokim kim? Sizga o'xshagan odam yem. To'g'rimi? Sizga o'xshagan odam yem. Lekin Allohning huzuriga borayotganda siz o'ylaymi, nima kiyim bilan borish kerak? Xo'p, bemalol. Ayolni yolg'iz ibodat qilgan uyda, mahram, hech kim yo'q, yolg'iz. Ko'chada yurgandagi hijob qilinadimi? Shart, hijob. Hijobda o'sha namozda yuzi, qo'li, oyog'idan boshqa joyi berk bo'lishi talab qilinadi namozda. Shu to'kis kiyim, masalan, shim kiyim namoz o'qisa bo'lmaydi. Ha, endi o'sha a'zolari bo'rtib turishligi yaxshi emas. Ke masjidda hozirgi katta masjidlarda namozxona oldidan o'tish qancha masofa? Sajdaga qaragan paytida o'sha avrosi bor o'zini, ko'z. Katta masjidlarda o'sha ko'zni doirasidan u yoqdan o'tib qolaveradi. Taxminan hozir bo'yami 15 metr. 15 ham bo'lmasa kerak. 3-4 metr bo'lsa kerak. 3-4-5 metr atrofida. Shotga qarab tursam qat ko'rinyapti. Mana sajdaga qarab tursangiz qat ko'rinyapti. Masjid joyda ko'rinyapti, masjidlar. Devor oldida. Bundan u yoqdan bo'lsa kelsa bo'ladi. Bundan o'tib ketursin. Ketaveradi. Bundan ketaveradi. Keyin hali kiyim masalasida bir savol ham ketyapti ekan. Ipak kiyim to'g'risida. Ha, erkaklarga o'sha ipak kiyimi joiz emas. Bizda hanafiylarga ko'ra makruh. Chunki hadis ohod hadis, makruh. Boshqa mazhablar harom deydi uni. Qanaqa hadis? Ohod hadis. Nima degani u? Ohod degani rivoyat qilgan odamlar soni bittadan oshmaydi. Raviylar silsilasida bittalik bor. Bitta odam rivoyat qilgan, keyingilar ko'payib ketsa ham hadis ohod bo'lib qoladi. U hadisning kuchi har bir raviylar 10 tadan raviy rivoyat qilgan hadisning kuchiga teng emas u. Ohod. Ohod deyiladi, ahaddan da birdan olingan, birlik. Harom qila olmaydi unaqa hadis. Maksimum makruh tahrimiga olib boradi. Bizda hanafiylar shuning uchun uni makruhi tahrimiy deydi. Haromga yaqin, lekin makruh. Dalili ohod bo'lgani uchun. Bu endi ilmiy istiloh. Buni hozir hamma bilish shart emas, lekin hanafiy usuli bo'yicha aytib ketyapman-da. Oxirgi savolni beramizmi? Bir qancha savolni tayyorlab qo'ydim, hozir qidirib topa olmadim, shoshib.
ancha bugun boshida qotirmoqchi edim. Domla, tahorat qilishda suvda isrof bor. Lekin g'uslda isrof yo'q deb bir kishiga tushuntira olmadim. Sabab turadi. Sababi suvni yetishligida. Hamma yaxshi suvni yetishligi. Yetishligi. Tahoratda ma'lum chegaralangan a'zoni o'zi va vaqt vaqt isrofi ham bordi. Sunnatda 3 tadan ortig'i isrof. O'sha joyda suv isrofi bor, plus vaqt isrofi bor. Vaqt ham isrof. O'sha 4-chi marta yuvilayotgan vaqtga namozga borishingiz kerak. Boshqa ish bilan shug'ullanishingiz kerak. O'shaning uchun dengizda bo'lsa ham 3 tadan ortiq yuvilmaydi. 4-chisida vaqt isrof bo'ladi. O'tda suv isrofi yo'q, dengizda suv isrofi yo'q. Lekin vaqt isrofi bor. G'uslda ko'proq suv ishlatish kerak degan ma'nodan gap u. Unda ham vaqt isrofi bor. Suvni tanga tushib olib, anaqa deyfun bo'lib o'tirish ham to'g'ri emas. Yuvinish kerak, tezda borib turib ish qilish kerak. Rahmat. Bismillah. Allah aziz bersin, kafatiz bersin, kudurun adı ya. Hop. Turamız ayında. Üsküyü kuruktu geldi mi? Bu çocuğun tek kavalarına bahsediyor. Yedik, elhamdülillah. Onu uçursa sigaretin zor olan bir amca. Kalkın sigaretin zor, hadi lan. Gerçi sorular terli okuyun. Valla kaç ameliyatlıyım. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونتوب إليك وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. وصلى الله وسلم على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم. Thank you.